Do'stlar, kuniga uydan chiqmasdan 2000-3000 rubl topishni istaysizmi? Unda kommentariyadagi silka orqali FUT65 promo kodini yozib ro'yxatdan o'ting va hozirning o'zida 5000 rublgacha bonusga ega bo'ling. Keyin esa bemalol pul ishlashni boshlang. Agar bizning aytganimizga tushunmagan bo'lsangiz, menga Telegramdan yozing. Hammasini o'zim tushuntirib beraman. Qani unda biz video rolikni boshladik. Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Futbol olami kanali. Bugun e'tiboringizga West Ham Barcelona hujumchisi uchun 17 million euro to'lashga tayyor. U kim? Bale'ning bu yozdagi taqdiri hal bo'ldi. U ketadimi yoki qoladimi? PSG bosh murabbiy Tuchel Atalantani o'z jamoasidan kuchli ko'rdi. Manchester United yoki Juventus? Jimenez bir qarorga keldi. Bugun e'tiboringizga shu va shunga o'xshash eng qaynoq xabarlarni taqdim etamiz. Mahkamro o'rnashib ol, videoni tomosha qiling. Shu orada sizlarga savol. Bugun Atalanta va Inter jamoalari o'rtasida o'yin bo'lib o'tadi. Sizningcha ushbu o'yinda kim g'alaba qozonadi? O'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Unda biz boshladik. West Ham Barcelona hujumchisi Martin Braithwaite bilan shartnoma imzolashga yaqin turibdi. Kataloniya klubi futbolchi bilan kelishuvni davom ettirmoqchi emas. Ispaniya matbuotining xabariga ko'ra, bolg'achilar Braithwaite uchun Barcelonaga 17 million euro to'lashga tayyor. Eslatib o'tamiz, hujumchi xizmatiga shuningdek Everton ham qiziqish bildirmoqda. Madridning Real klubi hujumchisi Gareth Bale bu yozda qirollik klubini tark etmaydi. Bu haqda Mirror nashri yozmoqda. Avvalroq madridliklar futbolchining 2 yillik maoshini to'lab, u bilan xayrlashmoqchi ekanligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Eslatib o'tamiz, Bale 2019-2020 yilgi mavsumda 16 o'yinda maydonga tushib, 2 gol urgan va 2 golga hammualliflik qilgan. PSG bosh murabbiyi Thomas Tuchel Yevropa Chempionlar Ligasi chorak finalidan o'rin olgan Atalantaga qarshi o'yin haqida gapirdi. To'g'ri, Atalanta PSGdan ustunlikka ega. Ular jismonan yaxshi tayyorgarlik ko'rishdi. Ular tempni tushirib yuborishmadi. Biz bor-yo'q 2 ta o'yin o'tkazdik. Ikkisi ham final. Atalanta o'ziga xos o'yin uslubiga ega va juda kuchli klub. Tayyorgarlik uchun bizda yana 12 kun bor va hozircha ularni to'liq o'rganmadim, chunki men avval Saint-Étienne, keyin Lyon haqida o'ylayotgan edim, deydi Tuchel. Wolverhampton hujumchisi Raul Jimenez yozgi transfer vaqtida jamoasini o'zgartiradi. AS nashrining xabariga ko'ra, bo'rlar hujumchisi Turinning Juventus klubiga o'tishga yaqin turibdi. Avvalroq forvardga Manchester United ham qiziqish bildirayotgan edi, biroq Raulning o'zi keksa seniorlar safiga o'tishni ma'qul ko'ryapti. Tottenham sobiq himoyachisi Jan Vertonghen tez orada Inter bilan shartnoma imzolaydi. Bu haqda Italiya matbuoti yozmoqda. Eslatib o'tamiz, himoyachi 2019-2020 yilgi mavsum yakuniga ko'ra shubhalar safini tark etgandi. Inter Jan uchun shartnoma taklif qilishga tayyor. Avvalroq himoyachi xizmatiga Roma, Napoli va Fiorentina klublari ham qiziqayotganligi haqida xabarlar tarqalgandi. Lille klubi Turkiya terma jamoasi hujumchisi Burak Yilmaz bilan shartnoma imzoladi. 35 yoshli futbolchi fransiyaliklar bilan 2 yillik shartnoma imzoladi. Transfermarkt tarqatgan xabarga ko'ra, Lille safiga bepul o'tdi. Burak uchun Beşiktaş pul olmadi. 2019-2020 yilgi mavsumida Yilmaz Beşiktaş safida 26 o'yinda maydonga tushib, 14 ta gol urdi va 7 ta golga uzatma berdi. Sky Sports nashri xabariga ko'ra, yarim himoyachi Borja Valero Inter bilan shartnomasini uzaytirishga yaqin turibdi. Milan klubi 35 yoshli futbolchi 2021 yilgacha mo'ljallangan yangi kelishuvni taklif qilishga tayyor. Ma'lumot uchun, futbolchining amaldagi shartnomasi ushbu mavsum oxirida yakuniga yetadi. Avvalroq Valero Fransiya chempionatiga ko'chishi mumkinligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha.